Aziz yurtdoshlar, ulug'roq o'g'itchilar yoqqa o'tdik. Hozir endi shularni tushirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Pullanchisi ekan bularni? 17 dan 17 million aytiladi ekan. Nechadan so'rabdi? So'ramasa agar. Shu balandini aytavering. 14 milliondan so'rabdi. Nomer qo'yasizmi, telefon nomer? Ha, shart emasmi? Yaxshi. Bu kimki bu? Sizniki necha so'm ekan? Ha? 17 mi? Buncha so'raldi. Bu da 14 dan so'raldim. Ya so'zlanasiz bersin. Yerda, bu yoqdan. Hozir. O'tverik. Ey, yaxshimisizlar? Og'alar, assalomu alaykum. Egasi qani ekan buni? Allohsiz, assalomu alaykum. Siznikimi? Nechadan ekan? Qimmatlab bozor. Bilinman, lekin men birinchi kelishim. Ha, birinchimi ya? Yo'q, meniki birinchi. SMS yurtdoshlar, bu telefondagi 5 to'pdagi egasi. Hozir bosh berib o'tamiz. Pulni aytib bering. Pullar abla 20 so'm. Orqasida 22 so'm. 20 milliondan. Qaysi u chetdagimi? Qara, shoxli. 22 million aytiladi ekan. Bular nechadan so'raldi? Bular 17 yarimdan so'rabdi. Qo'shsa beradi. Ha, 17 dan qo'shsa beriladi oxiring. Bular nang? Bular ham sizdanmi? Bularni 18 dan baho aytib. Bular 15 dan so'rabdi. Bular 15 dan so'ralibdi ekan, 18 baho aytiladi ekan. Buni 17 dan so'ralibdi. Kichkina, ey. Buni 17 aytasang, Buni 16 aytdi. 16 aytasang. Buncha so'raldi? 12 Ha, 12 ga so'ralibdi, ilashtirmaysizlar, yurtdoshlar. Nomer qo'yasizmi? Nomer, telefon nomer. Nomer ya. Ha, shart emasmi? Yaxshi, xudo nasib bersin. Assalomu alaykum. Vaqt tushirdim. Necha so'mdan ekan bular? Egasi? Nechadan? 21 dan? 20 milliondan. 20 milliondan. Aha. So'ralgan qancha so'm ekan bular? Bular 32 ga so'rabdi. Ikkisini 32 gami? Aha. Org'laning. 33 olsa beraman ikkisini. Ikkisi 33 bo'lsa beriladi ekan bular. 20'dan, Allah'ın bilgileri başarı 20'dan, 22'den. Shu har xil variantli mol bor ishqilib. Nomer ayting. 91'dan. 91 571 571 25 25. 25 25. Telefonlashaverasizlar, baqlagan o'tchilar kerak bo'lsa. Kimdan kerak bo'lsa topiladi. Ha, yaxshi savdo nasib bersin. Yaxshi, sizlardan. Assalomu alaykum. Pulni aytib bering bularni. Mana 20 deyman. 20 millionmi? 18. 18 million. Arzonroqlari yo'qmi? Arzonroqlar endi arzonroq kichkina mana bu. Ular necha so'mdan? 17, 16 ana shunday bo'ladi. Yaxshi 17, 16. So'ralgani eng arzon necha so'm, eng qimmati necha so'm? Eng arzon 12, eng qimmati 17. 17 gachami? Nomer qo'yasizlarmi? Katta emasmi? Yaxshi savdo nasib bersin. Assalomu alaykum og'a. Bu sementalmi bu? Bu ham Greenford. Pul necha so'm ekan? 28 dan. 28 milliondan ang. Bag ovlik ola chatiqmi nechku? Nomeringni aytma. Telefon nomerini ayting. 88 dan 360 70 60 ekan ang. Telefonlashib. Nechadan so'raldi ekan bular? Har xil. Aytavering. 24. 24 dan so'raldim, 25. 24 25 so'ralibdi ekan. Yaxshi savdo nasib bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? Greenfordmi bu? Pul necha so'm ekan? 30? 30 qaysi kanal? Super Xorazm. Necha so'raldi ekan bu? Super Xorazm. Necha so'raldi ekan? 26. 26 so'raldi. Ajoyib o'ch ekan lekin. Nomer qo'yasizlarmi? Mabodo sotilmay qolsa. Nomer 99 99 588 588 55 80. 55 80. Ajoyib o'ch ekan. Rossiyskiy original. Ha. Yaxshi savdosi bersin. Odam bilan so'raydi. Hang og'a. Avang, avang, super Xorazm. Bu qora na? Gel. Alishamiz. Bu qora kimdan ekan? Egasi yo'q. Egasi yo'q, buni egasi yo'q ekan. Buncha so'm og'a? Savdolashing, savdolashing, savdo ko'rali bir. Bundan ne çıkarasa argümanın bilan bunun işi var. Ağa pulini aytib bering. Ver 15 yarım verelim. Og'a necha so'radingiz? 15,5 deysizmi? Ha, 15,5 millionga so'rab turibdi shu o'tchani. Ajoyib boqiladi o'tcha ekan lekin. Orqadan ko'rishdan ko'rsatmang. Bo'ladi emas. 15,5 so'rab turibdi. Chetdan ketadi. Nechani berdingiz axir? Kelishing, kelishing. Savdo ko'rik axir. Ozroq qon bo'lsa bo'lashib qo'yinglar. Og'a bular kimdan ekan? Egasi yo'qmi? Egasi shu yerda yuribdi. Ala. Og'a keling egasi. Egasi yo'q ekan buni. Bu necha so'm? Sizdanmi bu? Necha so'm ekan puli? Puli 25 ang. Necha so'raldi? 20 so'raldimi? 20 millionga so'rabdilar. Berginang, egasi bormi? Sizmi? Yo'q, pulni aytavering, siz tushib turganim yo'q. Pulni aytavering. 25 ang. Buncha so'raldi? 20. 20 gami bundan? Bu ham 20 ga so'raldi. Siznikini og'a? Puli necha? 25 mi bu ham ya? Yo'q, 19 ga so'rabdi. Ha, 19 ga so'rabdi ekan bu. 19 millionga so'rabdi bu. Baqlava yemlidan o'gitchalar. Ketamiz ekan. Assalomu alaykum og'a. Buncha deysiz? Bu ne? Buncha so'm ekan puli? 20 millionmi? 20 million ekan. Baqlava o'gitcha. Necha so'raldi ekan bu? Sir bo'lmasa? 16 so'rabdi. 10 bor ekan-ku unda bir. Og'a angusmi edi bu? Ya gibridmi? Puli necha so'm ekan? 30 ang. So'ralgani? So'ramadim ular. Ya savdonasi bersin. Nomer qo'yasizmi ya? Telefon nomer. Nomer kerak. Yaxshi, savdonasi bersin. Bu yerda shved ko'rib O'tib ber og'a. Qaysi kanal bu? Super Xorazm. Ova. Assalomu alaykum. Shved degan so'm ekan? Başka anlamı. Başkası hala. Yo'qmi? Ha, o'zingiz bilasizlar. Assalomu alaykum og'alar. Pullancha so'mdan ekan bularni? 23 million ang. Nechadan so'raldi? 19 sotibdilar, uni 20 million 500. Buni 19 ga so'rabdilar. Orqasini 20 millionga so'rabdilar. Nomer qo'yasizmi? Oyoq deydi-ku, qarab. So'rab tutib, so'rab tutib sotiladi bular. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Savdonasi bersin. Og'a necha so'm bo'ldi bu? Shu Nexia kimniki aka? 18? 18 million bo'libdi. Bo'ylari 1.20 atrofida bor. O'ngini yedab qo'ysa bo'lmaymi ekan buni? 20 dan ziyod raqam даже. Moli yo'q baribir. Assalomu alaykum. Bu Greenford necha so'm ekan? 25 million, ang. Nechaga so'raldi ekan bu? 22 millionga so'ralibdi. 25 aytilib turibdi bahasi. Telefon nomerini qo'yasizmi? 97lik 608 22 42. Yaxshi, savdo nasib bersin. Bo'ldi. Videom bor deb telefonlashaverasizlar. Savdo nasib bersin og'alar. Sement olma. Ey, mashinnik. Ha, savdo bo'ldimi? Assalomu alaykum. Pul necha so'm ekan? 32. Sement olma bu? Yo'q, sement ol bor ekan. 32 million aytiladi. Og'a necha so'rabdi? 28 ga so'rab turibdi ekan bu sement ol. Shuna. Ben so'ramadim. Og'a nomer qo'yasizmi? Shart emas deydi. Esa savdosi bersin yaxshi. Shoxi necha so'm ekan? 18. 18 ha. Necha so'ralibdi? Nechaga? 15 a? 15 million so'ralibdi. 15 dan oshsa beraman deydi. Egasi. Ukam, bular pullar qancha so'm ekan? O'zini ham olib bering. 20 million? 20 million ekan. Ikki bolani olib bering ustiga. Yana kichkintoy biznesmenlar. Nechadan so'raldi bular? Buni 17 ga, buni qanchaga so'ralib turibdi bu? 21 ga so'ralib turibmi? 21 millionga so'ralib turibdi keyin. Og'az qoldimi? Birlashib savdo ko'rik. 500 ming so'm üstünde. 500 ming so'm birlashib beravering endi. Aradan xayr o'ynab turib bering mana. Bering, bering og'a. Allah'a geliştirip soran veremez. Bir ajoyib so'rang, bo'lashing. Baqadon bo'lsangiz. Sizden geçire var mıydı o? Ben soradık 36'ga bayağı kadar. Doğru. Sizden geçire var mıydı? Og'a so'rang, bo'lmasa so'rang. Soran 200 mingni beraman. Mana bering. Shunda necha bo'ldi? 21 200. 21 million 200. Va nihoyat savdo ko'rdik. Yine 21 million 200 bo'libdi yana. Ajoyib boqlanuvchi. Rosa davom etamiz. Assalomu alaykum, farmonlar. Assalomu alaykum. Qancha so'mlar ekan bular? Pullari 22 so'm bunaqa. 22. Ava. Birgina siznikimi? Bu meniki xatari bilan shu. Ha, 22 dan nechagacha? 22 dan hammasi. Hammasi подряд 22 dan. Ha? Ana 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 ana. Ana. Yana yeb beradi u. Ha. Nechadan so'raldi bular? Har xil so'rab turibdilar. Nechadan nechagacha? 18 ham so'rab turibdi, 19 ham so'rab turibdi, 20 ham so'rab turibdi. Har xil so'ralib turibdi. Endi o'ychilar ko'p bu yerda. Telefon nomerini ayting. 94lik 94lik 861 861 00 00 06. 06. Greenford desa Greenford, Semental desa Semental. Bo'ldi, hammasidan bor. Topib beraman dedi. Telefonlashaverasizlar. Ko'ringlar. Bular ham bizada. Qatori. Bu ham siznikimi? Ava. Buncha so'm? 32 million. 32 million aytilib turibdi. Qancha so'raldi ekan bu? Nechaga? 25 ta so'ralib turibdi ekan. Ajoyib ekan lekin. Belgilar kimdan ekan? Org'ila? Hammasi? Bulanchadan so'ralib turibdi? 25 danmi? Hammasi? Yaxshi. Nomer aytasizmi? 94 111 06 67. 94lik 94 dan 111 111 06 67. 06 67 telefonlashaverasizlar. Greenford kerak bo'lsa. Necha so'm ekan? Bu necha so'm ekan, og'alar? Assalomu alaykum. Bu 32 deyman og'a. 32 ang. Bu semental qoni bor o'xshaydi bunday. Semental o'zi og'a. Og'a necha so'raldi bu? Bu og'am hozir 26 deb so'radi. 26 millionga so'raldi. Nomer qo'yasizmi? Hava. 94 94 112 112 53 53. 53 53 telefonlashaverasizlar. Yoz savdosi bersin og'a. O'jak 10 oyliklik. Evet, hali 10 oylik o'jak deydi. Ajoyib ekanlar. Yaxshi og'a. Assalomu alaykum og'a, xormon. Og'a qancha so'm ekan baqasi buni? 30 million ang. Nechaga so'raldi? 26 millionga so'ralibdi. 24 ta 26 gacha so'ralibdi. Bilam qaysi hozir. Og'a buni bahosini aytib bering. Assalomu alaykum. 30 million ang. Nechaga so'raldi ekan bu? 26 ga so'ralibdi, 30 million deb aytiladi. Angus ekan bu. Angusa gibridmi shunday? Shundiroq yaxshi o'ch ekan lekin. Assalomu alaykum og'a. O'tchancha so'm deysiz? 28 million ang. Nechaga so'raldi ekan, sir bo'lmasa agar? Hozir keldim. Hozir keldingiz, so'ralmadimi hali? Ajoyib zaxonga o'tchi ekanlar. Savdosini ko'ramiz agar so'rasalar, xudo xolasa. Bo'ladi. Bular kimdan ekan? Limuzinmi? Bu? Bu ana shu bolalardan. Og'a, bular baholarni aytib yuboring, egasi kim? Sizlarga emasmi? Yaxshi. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Horman. Bular 40 million, 40 millionmi? 40 million ekan. Necha so'raldi ekan? 35 mi? 35 so'ralibdi. Bular kimdan egasi bormi? Buncha so'm ekan? Bu 32 so'ralibdi. Baqalarning o'zi hali pishgan emas. Hali vaqti bor. Assalomu alaykum og'a. Sement qancha so'm ekan? 40 million ang. Necha so'rabdi bu bahasi? Aytavering, balanddan ayting. 31? 31 millionga so'rabdi. Ajoyib uycha. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, hormanglar. Uycha qancha so'm ekan? 30 million aytilib turibdi ekan. Nechadan so'ralibdi bu? 26 millionga so'ralibdi. Egasi 26 millionga so'raldi deydi. Buni egasi yo'qmi? Qoq qilib turibdi ekan bu. Assalomu alaykum og'a, hormon. Necha so'm ekan o'tchangiz? Yo'q, siz tushib turganim yo'q. Bahosini ayting. 30 million necha so'ralibdi? 26 millionga berilmaydi dedi. Savdongiz barcha yaxshi. Og'a siznikini, assalomu alaykum. Bahosini ayting. 40 deysizmi? 40 million aytiladi ekan. Necha so'raldi bu? Nechaga? Aytavering endi bir baho ayting. Aytavering so'ralganini. 32 33 ta so'ralib turibdi ekan. Nomer qo'yasizmi, kerakmi ya? Yaxshi savdosi bersin. Ziyalik mal sotilsa. Assalomu alaykum, hormonlar. Necha so'm ekan bu? Limuzinmi bu? Bahasi necha deysiz? 50? 50 million aytiladi ekan. Necha so'ralibdi bu? 40 milliondan ang. Живой so'radimi ular? Nechaga? Живой 61 62 so'rabdilar. Unlashmadi ular. Yaxshi savdosi bersin. Og'a, assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Egasi bormi? Yo'qmi egasi? Hop. Xabaringiz yo'qmi nechaga berilganidan? Siyasat turamı? 115'te soyuşa kasaba. Ha, 115 mi? 115 ming so'mdan go'shanang. 115 ming. Bo'ldi, bo'ldi. Durara olibdilar 115 ming so'mdan go'shini. Greyfort egasi bormi? Sizdanmi? Yo'q. Egasi yo'q ekan buni. Bunda anguslar bor ekan. Og'a, egasi bormi? Sizlarmi egasi? Assalomu alaykum. Necha so'mdan ekan puli? Necha deysiz? 45 45 aytiladi ekan. So'ralganini ayting endi. 37 38 so'raldi, ang. 40 ham so'radi bular. Yo'q, 40 bo'lsa berib ketaman. Ha, berib ketadi ekan 40 so'ralsa. Живой so'radimi ular? Bu 40 so'radilar. No, kiloga, kilo. Kilo qancha so'mdan shunda? 65 dan, ang. Yaxshi. Savdosi bersin. Asta, asta, asta. Og'a qancha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Pulni aytib bering. 26 million. Nechadan so'raldi bu? Nechaga? 21,5 so'ralibdi ekan. Baqiradi o'cha. Buni egasi bormi og'a? Egasi yo'q o'xshaydi buni. Hozir buni olib unda ajoyib o'tcha bor ekan. Egasi bormi og'a? Buni egasi bormi? Sizmi? Buncha so'm deysiz? Buni 35 hang so'ralgancha so'raldi bu. Puli 28, 27 her gün 28 27 so'raldi. Hang. Terazadan so'radimi ular? Teraziga beraman dedim. Berman dedishdi. Yaxshi, savdosi bersin. Telefon nomeri qo'yasizmi ya? Telefon nomeri. Telefonum kimdeki var yanımda. Yo'q, aytasizmi, aytmaysizmi? Yok aytma. Shart emasmi? Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi, sog' bo'ling. Og'alar. Og'a nechadan so'rab tursiz живоя? 60'dan. 63 dan so'ralib turibdi ekan shu yigitcha живоя. 63 dan so'ralib turibdi. Nechadan ber deydi? 65'ten beraman deydi. 65 dan beraman deydi ekan egasi. 60 dan so'ralib turibdi. Tushundiraq. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Egasi sizmi? Pul necha deysiz? 60 million ang. Necha so'raldi ekan? 49 millionga so'ralibdi, 60 million. Baland yigitcha ekan. Baland. Og'a shu so'radimlar? So'ramadimlar. Ya. Yaxshi savdosi bersin. Bundan baland qolish deymi, rossiyskiy ichida o'tcha bor ekan. Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Xormon. Pul necha so'm ekan buni? Necha deysiz? 60 million aytiladi ekan. Baland o'tcha. Hozir sement oldan ham baland ekan. Necha so'raldi shunda bu? 48 emang. Terazaga so'ramadimi ular? Teraza nechadan? 60 danmi? Teraza 60 dan so'rabdilar. Yaxshi savdosi bersin. Limuzin bor ekan bunda, overali egasi bo'lsa. Og'alar, assalomu alaykum. Pul necha so'm ekan limuzinni? Necha dedi? 90 millionmi? 90 million aytiladi ekan pul. Maşalloh. Ajoyib ekan. Gap yo'q. Og'a nechadan so'raldi bu? Og'a so'rag'anni aytib yuboring. Og'lu, pulni aytib bering so'ralganini. Qaramaydilar ham, pulni bilmadik. Og'a necha so'm oldingiz? Nechadan? Ketib qoldi, bo'lmadi bu. Og'a necha bo'ldi bu? 62. 62 ni oldingizmi? 62 ni olinibdi. Esa yurtdoshlar, video rolikimizni yakunlaymiz. Super Xorazm. Esa hamma sog'lik salomatlik, omad tilaymiz. Qo'ldan kelgancha podeshib o'tiringlar. Hozir xudo xolasa endi Qisirmonlar tarafi yoki Anabola tarafi o'tamiz.